ko'rib aytishga amaliyotni o'tkazayotgan paytimda juda ham bir ajoyib qiziqarli holatga duch keldim. Bemorimda anestetik qildim va operatsiyani boshladim. Boshlaganimdan keyin asta-sekin terini ajratishni boshladim. Terini ajratayotgan paytimizda terini instrumentlari bilan ushlaganimda terini uzilib ketish, ya'ni yirtilib ketish holati yuz berdi. Va o'zim shubhalandim. Men terini juda yupqa ajratib yubordimmikan dedim. Qaradim, solishtirdim, hammasi normada. Keyin operatsiyani asta-sekinlik bilan davom ettirdik. Va yog' kletchatkalari bor joyga yetib keldik. Yog' kletchatkalarini ko'rganimizda yog' kletchatkalari juda yumshab, xuddi erib, qanday desam bo'ladi. Masalan, yuzga to'planib qolgan qora tochkani issiq sez ichidan stersin chiqqanda yog'lar ham o'zini turgan joylaridan shunday holatda yumshab chiqib ketyapti. Keyin o'shanda bemorimga savol berdim. Menga kelguncha biror bir protseduralar olganmisiz? Bemorim aytdi, 3-4 marta yuzini kichraytirish uchun, yuzi katta o'zini etnik kelib chiqishiga nisbatan yuzini kichraytirish uchun lipolitik protsedurasini olgandim deb aytdilar. Keyin men shunda aytdim, "Afsus, bekor qilibsizlar" dedi, keyin o'zlari ham aytdi. Xo'p, yuzim kichrayadi va tortiladi deb o'ylagandim, lekin men unday effekt umuman sezmadim. Naborot, yuzim yanada osilgandek bo'ldi deb menga javob berdilar. Endi men shunga aytaman, doimo o'zi lipolitik preparatga shubha ko'zi bilan qarar edim. Endi esa bu protseduradan keyingi operatsiya holatida ko'rganimdan keyin yanada mana ishonchim komil bo'ldi. Ya'ni bu preparat faqatgina yog'larni eritmasdan terini boshqa strukturalarni ham eritib yuborishi to'g'risida. Chunki bularda asosi fermentlardan iborat. Bu fermentlar faqatgina yog'da emas, balki boshqa strukturalarni ham eritib yuborish xususiyatiga ega. Shuning uchun azizlar, albatta bir qilish oldidan, ish qilish oldidan yaxshilab o'ylang, mulohaza qiling va yaxshi mutaxassislar bilan albatta maslahatlashing.